Hürmetli halkımız, Özbekistan halkımız, Xolorol halkımız, onların yüceylerini tuvaganız bilen köçede kalışadı, narazı buluşadı, cabir kuruşadı. Bundan göre şu pullarımızda başka caydan üy satıp, narazıçılık üyler birilerine büyürmeyi deyişedik ki. Beni yakışı düşündülen sizden ümitlemem. Ular benim uyumga albatta bolta ko'tarib kelishi tayin. Jinoyatlar sodir bo'ladi. Juda ko'p ahvolimiz tang bo'lib qoladi. Iltimos qilaman sizdan. Hozirgi kunda yashab o'tirgan 4 ta oila auksionga elektron uy-joylari qo'yilib ketdi. Ular uysiz qolib, ular jabr ko'rishini xohlamayman. Jizzax viloyati Xolorol tumani Sherqonli qishlog'ida Sattorov to'g'ringa tegishli uy-joy. Jizzax viloyati Xolorol tumani Ko'pbuloq Fechayanli qishlog'ida O'ralov Oqnazarga tegishli uy-joy. Jizzax viloyati Xolorol tumani Obis qishlog'idagi Xolmurodov Shavkatga tegishli va Jizzax viloyati Xolorol tumani Madaniyat qifi o'zim yashab o'tirgan oilam bilan uy-joy garovlarda elektron auksionga qo'yib yuborgan. Hurmatli yurtboshimiz, otajonimiz, siz bergan bizga imtiyozli 1% bog'cha qurish uchun bergan kreditlaringiz, tadbirkorlarimiz rivojlansin degan bergan imtiyozli kreditlaringiz bizning Jizzax qishloq qurilish bankda 16% 7 oy hozirda ta'mirlash va jihozlashda 24% hamon qolib ketdi 2018 yildan buyon. Juda ham qiynalib ketdik. Bizni ahvolimda bog'cha opalar ham boshqa bog'cha opalar ham xuddi men kabi qiynalyapti. Agarda bank aldab bizni bog'cha bitkunga qadar pul kelganda almashtirib beramiz deb aldamaganda 15 yil uy-joylarni qo'ymagan bo'lardi garovlarga yashab o'tirgan aholi yashab o'tirgan oilalarni loydan bo'lgan uy-joylarni qo'ymagan bo'lardik. 15 yil deganda biz men boshqacha tadbirkorlik qilardim. Bog'cha bitkunga qadar uy-joylarni almashtirib beramiz, bog'chani garovga olamiz deganiga men ishondim. Bog'cha opalarining hammasi ham biz mendek kabi ishondi. Shuning uchun biz notarsga borganmiz. Biz kredit shartnomalarini o'zgartirib beramiz pul kelgandan keyin degan uchun notarsga biz o'z ishonchini ishonib bank upravlayishi O'tkir Yunusovlar, yoxiyaka komissiya egalariga ishonib yashab o'tirgan uy-joylarni bog'cha bitkunga qadar qo'yganmiz. Hozirda juda ham muammoli bo'layotgan muammolar kelib, jinoyatlar kelib chiqayotgan sababi uy-joylarni bog'cha bitsa ham almashtirib garovlarni chiqarib berishmadi. 24% kreditim almashmay qoldi. Jar yoqasida turibman. Odamlarning uylari kreditdan qarzim albatta bo'ladi, chunki qishloq sharoitida qurganim uchun kredit qarzlarim ko'paydi, janjal bo'lgani uchun ish faoliyatim to'xtadi. Janjalning sabablari uy-joyning egalari mana 7 yil bo'libdi, chiqarib bermadingiz deb, chiqarib bering deb o'z holimga, bog'chamga, uyimga xotirjamligim, halovatlarim yo'qoldi. Sog'lig'imdan ayrildim. Bankda juda ham ko'p chalkash ishlarini ochishlaringizni so'rayman. Falsifikatsiya hujjatlarini men bilaman. Isbotlab berishim mumkin. Bankning xatolari juda ham ko'p. O'shaning uchun biz tadbirkorlar juda ham qiynalyapmiz. O'lib o'lolmaymiz. Tirik qolib halovat yasholmaymiz. Hurmatli otajonimiz, prezidentimiz, xalqimiz, o'zbekistonlik aholimiz, o'zbekiston xalqi tadbirkor bo'lib shunday sindimki, jar yoqasida o'zim kelib qolganimni bilmay qoldim. Hozirda tupikdaman. Elektron auksionlarga garovlar chiqib ketgan. Jizzax viloyati Xolorol tumani Sherqonli qishlog'ida yashovchi Sattorov to'lqinga tegishli uy-joy. Jizzax viloyati Xolorol tumani Obis qishlog'ida Xolmurodov Shavkatga tegishli. Jizzax viloyati Ko'pbuloq Fechayanli qishlog'i O'ralov Oqnazarga tegishli bo'lgan vaqtincha bog'cha bitkunga qadar meni nomimga rasmiylashtirib bergan yashab o'tirgan uy-joylar hammasi elektron auksionga qo'yilib ketdi. Lekin kreditim maqsadli bog'cha qurganman, 5 yil 6 yil ishlatganman. Bog'chani balansiga olsin yoki bog'chani garovga qo'yib uy-joylarni chiqarib bersin. Ishlashimiz kerak, kredit to'lashimiz kerak. Ish faoliyatimni davom ettirishni xohlayman.
Tadbirkorligimga yordam berishlaringizni so'rayman. Tadbirkorligimni rivojlantirishimni, ish faoliyatimni davom ettirishimni xohlayman. Lekin xohlagan narsam amalga oshmadi. Rejalarimiz boshqacha tus oldi. Hozirgi kunda xatlov bo'lgan elektron auksionga chiqib ketgan bu yashab o'tirgan uy-joylarda aholilar halovatini yo'qotadi. Tinch yasharmayapti. Meni telefonda, uyimda bezovta qilishyapti. O'ylaymanki, hurmatli yurtboshimiz, otamiz, hurmatli O'zbekiston xalqimiz, aytingchi, siz mening o'rnimda bo'lganda nima qilgan bo'lardingiz? O'sha uy-joylarni elektron auksionda sotib olib, birovning qarg'ishida qolib, yig'lab, ular ko'chada qolib, qancha oilalar, qancha farzandlar, qancha oilalar qolib, yutib olishingizga olasizmi? Shunday mashmashali joyni yutib olasizmi? Men mana shuncha pulingiz bo'lsa, boshqa joydan gullab yashnatadigan hovli solishingiz mumkin-ku. Lekin bu norozi bo'lgan oilalarning uylari, birovlarning uyi birovlarga buyurmaydi deyishadi. Ming afsus bo'lsinki, elektron auksionga chiqib ketdi. Odamlar agarda kimdadir yutib olsa o'sha uy-joylarni mening uyimga uy egalari bolta ko'tarib, nafaqat bolta ko'tarib, jinoyatlar sodir bo'lishi tayin, hayotim xavf astida. Iltimos, yurtboshimiz, prezidentimiz, xalqimiz, menga yordam bering sizlar. O'shalar meni bizni deb tadbirkorlarni